Ko'ribdi, o'zi erim yorvotdi. Tualet pulini berib keting. Nima, man tonimadingizmi? Mana G'aybulla olga unaqa qizmanu. Sharmanda qilmang, kim bo'lsangiz ham bering, 3,5 ming turar ekan. Karta raqam tashlab oqing, перечислать qilib oqaman. Nima qiladi? Перечислать qilib oqaman. Перечисление qilmoqchi. Ha, 3000 ni firmaga Tashlab qilib oqaman. Yo'q, перечисление firmaga Ne bo'lyapti? qilmaydi. Yo'q, nima unday qilyapsiz? Nima bo'lyapti? Dunyoning shodligi yig'ilsa butuni, do'stlar diydoridan bo'lolmas ustun. Bugungi kechamizning qahramonlari Jasurjon hamda Jamila xonlarning Ey, o'chir ovozing, qanaqa Jamila? Ana G'aybulla olga o'ynagan qizni. Tushundingmi? San bir G'aybullani oldida o'ynamay ekan, ey! Ha, Michael Jackson oldida o'ynasang nima deyarding? Ha, qara, ertaga bolalarimizdan so'rashsa, kimni o'g'lisan desa, G'aybullani oldida o'ynagan qizning o'g'liman deydimi?